Ozarbayjon Respublikasi va Armaniston o'rtasida doim nizoli bo'lib kelgan Tog'li Qorabog' hududi 1993-2020 yillar orasi armanlar ishg'olida qolgan. 4 yil avval Ozarbayjon ixtiyoriga qaytarib olingan bu joylarda ko'plab shahar va qishloqlar mavjud. Garchi u yerda vaziyat barqarorlashgan bo'lsa-da, haligacha maxsus tekshiruv va blokpost orqali hududga o'tiladi. Sababi mina va portlovchi moddalar xavfi. Men hozir juda xavfli bir hududda turibman. Mana bu orqadagi belgi minalashtirilgan, xavfli degan yozuv bor bu yerda. Bu Ozarbayjonning Qorabog' hududi, Armanistonga yaqin bo'lgan joylarida o'sha Armaniston Qorabog' hududini ishg'ol qilgan paytdan beri 27 yil ishg'olda qolgan joylar mana orqada bu tomonda ham bor. O'rtada yo'l qilingan. Yo'l tozalab yo'l qilingan, lekin ikki tomonida hali xavfli joylar bor. Xavfli bu yerlarga yaqinlashish mumkin emas. Hali ham davom etyapti. 27 yil qurshovda qolgan, ishg'olda qolgan. 2020 yillarda bu yerlar yana qaytib Ozarbayjonga qo'shib olingan, qaytib olingan joylar hisoblanadi. Jabroil shahri poytaxtdan 350 km uzoqlikda. Ishg'ol paytida ushbu yirik shahar to'la vayron qilingan. Hayotdan asar ham qolmagan. Uylar va binolar yoqib yuborilgan. Aholi mulklari talangan. Ayni damda mening orqamda turgan xarobalar Ozarbayjonning Armaniston bilan chegaradosh Tog'li Qorabog' hududidagi Jabroil shahrining xarobalari. 1993 yildan boshlab bu yerlar ishg'olda qolgan va mana shunday ahvolga kelgan. 2027 yil davomida bu joylarda hayotdan asar ham qolmagan. 2020 yildan boshlab bu joylar ozod etildi va yana qaytib Ozarbayjonga ixtiyoriga olindi. Mana endi mana orqada bu tomonda yangi shaharni barpo etish ishlari olib borilyapti Ozarbayjon hukumatining tashabbusi bilan. Bugun esa urush tufayli ona tuproqlarini tark etishga, chekinishga majbur bo'lgan aholi yana qaytmoqda. Faqat bu gal xarobaga aylangan uylariga emas, Ozarbayjon hukumati tomonidan qurilayotgan turar joy kvartallariga. Jabroilliklarning 110 nafari bir necha kun oldin mana shu yerda qurilgan muhtasham go'zal kvartalga, shaharchaga qaytarildi. Ular orasida turli soha vakillari bor va ular yana o'zlarining boshpanalariga, o'zlarining ona tuproqlariga qaytishganidan juda ham xursand. Saxovat Mirzayev ham shu yerda tug'ilgan, harbiy bo'lib vatan uchun kurashganlardan. Rafiqasi va kelini o'qituvchi. O'tgan kunlarni qattiq alam bilan eslaydi. Oilasi bilan Boku shahriga qochishga va 27 yil umumiy turar joylarda, palatkalarda yashashga majbur bo'lgan. Bugun esa Jabroil shahriga qaytgan dastlabki 110 kishining ichida u va oilasi bor. Qadam dog'ma vatanna, bo'ydik vatanna, torpaqqa qaytganda hansı hisslər keçirəm? Mən də onu keçirəm. Çox yüksək hisslər keçirirəm. Dövlətimizə, prezidentimizə təşəkkür edirəm ki, bizə belə bir gözəl şərait yaradı. Doğrudan dünyaya elə bir ki, təzədən gəlmişik, qayıtmışıq artıq. Təəssüratlarımız yaxşıdır, şükür Allahın birliyinə. Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin, qalanlarına, qazilərimizə, əskərlərimizə, hamısına hər ali baş komandan olmaqla başda, hamısına can sağlığı, uzun ömür arzuluyoruz ki, onlar bizim bugünkü günümüzə səbəb olublar. Bugün Azərbaycanın huzurlu şəhərinə gələn adam bir joyning özüdə buzg'unchilikning ham bunyodkorlikning ham namunalarini ko'rishi mumkin. Lekin insoniyat yashayotgan 21 asrda aynan bunday manzaralarni ko'rish juda ham og'ir. Lekin vatan tuyg'usini his qilish uchun, aynan tuproqning qiymatini his qilish uchun ham mana shunday joylar insoniyatga juda katta saboq bera oladi. Navbatdagi manzilimiz Huzuli shahri. Mana bu yerda o'sha bundan 30 yil avval ishg'ol qilingan joylardan qolgan xarobalar va endi esa tomonimda bugungi Fuzuli, yangi Fuzuli shahri barpo etilgan. Bu yerga esa hayot qaytganiga bor yo'g'i 1 yil bo'ldi. Bu yerni tark etishga majbur bo'lgan aholi bugungi kunda tinch va osoyishta hayot kechirmoqda. Biz ularning hayoti bilan tanishamiz va bu yerda bizning davlatimiz, bizning millatimiz, o'zbek xalqi uchun muhim bo'lgan juda ham ajoyib bir narsa bor, uni ham ko'rsataman hozir.
va va'da qilganimdek bizning xalqimiz uchun ham, odamlarimiz uchun ham, davlatimiz uchun ham juda muhim bir narsa aynan Fuzuli shahrida O'zbekiston tomonidan barpo etilgan Mirzo Ulug'bek nomidagi o'rta maktab. Bugun bu yerda ozarbayjonlik bolajonlar Ozarbayjonning kelajaklari tomonida ta'lim olishyapti. Mana shunday muhtasham o'quv maskanini, ta'lim maskanini O'zbekiston aynan Ozarbayjon xalqiga taqdim etgan va bu maktabning ochilish marosimi o'tgan yil 2023 yil avgust oyida ikki davlat rahbarlarining ishtirokida bo'lib o'tgan. Bu maktab 1000 o'quvchiga ta'lim berish imkoniyatiga ega. Qorabog'da barqaror hayotni qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekiston tomonidan qurib berilgan ushbu dargoh vayronadan qayta shaharcha holiga kelgan Fuzuli aholisiga xizmat qilmoqda. Qardosh o'lkaning bu qo'llovini yerli odamlar yuksak hurmat bilan e'tirof etishadi. Qalbi ham eshigi kabi ochiq, bir piyola choy taklifi muloqotning ajralmas qismi. Ehson berdi. Ehson kelishi, ehson chekin. Alloh shahidlarimizga rahmat etsin. Qazilarimizga da sağ olsun. Ha, bu otur bura çay. Buyur. Çekir. Danışabilirim. Tog'li Qorabog' hududida bunday qishloq va shaharlar ko'p. Qariyb 1 million odam Tog'li Qorabog'dagi janglardan jabr ko'rgan. Peshlavhalar, uylarning derazalari vatan o'g'lonlari siymosini unutishga yo'l qo'ymaydi. Zotan yangi oshyonlar ularning jasorati uchun oilalariga berilgan mukofot, deydi fuqarolar. Alloh ishqol vaqti biz dövüşlerde olduk. Ben özüm devlet işçisi olmuşam, dövüşmüşem. Ondan sonra köşkün düştük Beyləqana, sonra Bakı şəhərinə. Sonra Bakı şəhərindən de sonra biz qayıtdıq. Yani genel de deyirəm, şəhidlərimizə Allah rəhmət eləsin. Ve bu devlet hesabından verildi mi? Bəli, bəli, bəli. Devlet pulsuz? Hesabı. Pulsuz pənası. Her bir. Bəli, bu bizə devlet, devletimiz tərəfindən tikilmiş evlər. Hər bir yüksək səviyyədə şəraiti olan evlər çox gözəl, çox belənətər deyimsə, deyim ki, indiki bu zamaniyə, dövrə uyğun bir evlərdir, çox gözəldir. Lifti var, isti suyu, suyu, hər şey var. Azərbaycan hükuməti bunday ailələrinin hər bir əzasıqa aylık təxminən 60 dollar ətrafıda yardım pulu ajratıb gələdi. Qala versə, ular turli soliqlardan ham azad. Davlat 2040 yilgacha ishg'oldan ozod qilingan barcha hududlarni to'liq qayta tiklab, tub aholini u yerga qaytarishni, risoladagidek hayotni yo'lga qo'yishni rejalashtirgan. Sayohatni tugatib, Ozarbayjon to'yida mehmon bo'lamiz. Uning davlat madhiyasi bilan boshlanishi avvaliga hayrat beradi. Keyin esa asta-sekinlik bilan bu nima uchun milliy odatga aylangani sababi kun davomida ko'rgan kechirganlarimizdan olgan saboqlarimiz yordamida oydinlashadi.